Qarab turing, hamma kasbini ustalari hammasi kamtarin odamlar. De qarang. Ustani zo'ri, nonvoyni zo'ri, doktorni zo'ri, hammasi kamtarin odamlar. Nega unaqa kamtarin bular? Chunki kibr bo'lsa, bular hunar ololmasdi, kasb o'rganolmasdi. Qarab turing, hamma kasbini ustalari hammasi kamtarin odamlar. De qarang. Ustani zo'ri, nonvoyni zo'ri, doktorni zo'ri, hammasi kamtarin odamlar. Nega unaqa kam? Shunaqa o'zimizda ham shunaqa paytlar bo'ladi. Bir oy ishlagan pulingiz bir kunga yetmay qoladigan payt bo'ladi. Lekin Xudo mehribon, bir soat ishlaysiz, bir yilga yetadigan pul topasiz. Hayot bu, ertaga kimga qanaqa beradi, Olloh, faqat Olloh biladi. Shunaqa o'zimizda ham shunaqa paytlar bo'ladi. Bir oy ishlagan pulingiz bir kunga yetmay qoladigan payt bo'ladi. Lekin Xudo mehribon, bir soat ishlaysiz, bir yilga yetadigan pul topasiz. Hayot bu, ertaga kimga qanaqa beradi, Olloh, faqat Olloh biladi.